Assalomu alaykum, begonmi suvadiyda YouTube kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana sizlarga va'da qilganimizdek, bugun mana Koreyani Guyo shahriga yetib keldik. O'sha hammaga mashhur Qirol Jumong shahri, o'sha tarixiy shahar. Kech bo'ldi, lekin kelishimizda bor dahshat yo'yaptirdi, hozir pasayib ketdi. O'sha kinolarda ko'rganimizdek, o'sha qissanatas degan kinodagi qorlar yog'ayotgandi. Bunlar ekan. Hozir qorong'ida yaxshi ko'rinmaydi. Ertaga yakshanba. Koreyada shanba, yakshanba dam ekan, dam olish kuni ekan. Va dushanbada endi biz tepkichilarga va malaka oshiradigan, o'rganadigan joylarga borib o'rganamiz. Ertaga ham dam olamiz va tarixiy joylarni ko'ramiz. Va qiziqarli joylarga borganda sizlarga video qilamiz. Mana bugun yana Koreyada shu Guyo shahridamiz. Kuzatuvchilar, mana Koreya shahrida o'sha tarixiy shaharlardan bittasi. Mana ko'chalar, bu yerda birorta oddiy mashina yo'q. Hammasi o'sha Kia, lekin bu yerda Hyundai Porterlar o'ta ko'p darajada ko'p ekan. 3tadan bittasi shu gruzovoy, o'zimiz bilgan Kia Bongo yoki Hyundai Porter chiqyapti. Hamma mashinalar mana mashinalarda qoram bosib qoldi. Kecha oldin video qila olmadik. O'zbek choyxonasiga kirib choy ichib oldik, o'zim qilib. O'sha mashinalarda qor bosib qoldi. Rasa yog'yapti turdi. O'sha qissa natasidagi paqa-paqa bo'lib laylab qor yog'ayotgandi. Bir tomon aytganimizda o'sha Qirol Jumondimi yo Sejondimi? Qanaqadir qarorgohi bo'lganmi? Qandaydir maydonchasi. Narxda ham qanaqadir joylar bor. Ertaga yorug'da sizlarga hammasini batafsil ko'rsatamiz. Zaburlar ko'rinda, pakana-pakana zaburchalar. Xudo xohlasa, ertaga bundan-da qiziq videolar chiqadi. Mana bu yerga ham qanaqadir galagramma tushirib qo'yishibdi. Qor bilan bu o'qib bo'lmadi. Kuzatib borasizlar, like bosib qo'yasizlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar.